Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Sirdaryo viloyati bo'yicha bo'limi tomonidan 2024-yilning o'tgan 3 oyi davomida fuqarolar tomonidan ichki ishlar organlari xodimlariga pora taklif qilish bo'yicha 8 marotaba tadbir o'tkazilib, 17 million 186 ming so'm miqdordagi pullar ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirib olindi. Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Sirdaryo viloyati bo'yicha bo'limi xodimlari tomonidan navbatdagi o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbiri davomida fuqaro tanishi Matiz rusumli transport vositasini mast holatda boshqarganligi yuzasidan to'plangan hujjatlarni sudga yubormaslik va avtomashinasini jarima maydonidan chiqarib berish evaziga Oqoltin tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi guruhi katta inspektoriga 4 million 900 ming so'm miqdordagi pullarni pora tariqasi bergan vaqtida qo'lga olindi. Ushbu holat bo'yicha Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamentining Oqoltin tumani bo'limi tomonidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Yana bir holat. Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Sirdaryo viloyati bo'limi tomonidan o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbiri davomida fuqaro Nexia 3 rusumli avtomashinasini mast holatda boshqarganlik holati bo'yicha to'plangan hujjatlarni sudga yubormaslik va avtomashinasini jarima maydonidan chiqarib berish evaziga Sayxunobod tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi guruhi katta inspektoriga 3 million 300 ming so'm miqdordagi pullarni pora tariqasi bergan vaqtida qo'lga olindi. Ushbu holat yuzasidan Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Sayxunobod tuman bo'limi tomonidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shuningdek, Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Sirdaryo viloyati bo'yicha bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida fuqaro sud tomonidan qo'yilgan cheklovlarga amal qilmaganlik holati bo'yicha qonuniy chora ko'rmaslik va to'plangan hujjatlarni sudga yubormaslik evaziga Sirdaryo tumani ichki ishlar boshqarmasi probatsiya bo'limi katta inspektoriga 5 million so'm miqdordagi pullarni pora tariqasida berayotgan vaqtida ushlandi. Ushbu holat bo'yicha ham Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Sirdaryo tumani bo'limi tomonidan ushbu shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.